Hoji Akbar aka, jigar, pulingizni ko'tingizga tiqib o'tirmasdan, mana shu parchamni oling. Sizga yarashaveradi. Ha, aka, nima qilyapsiz? Man mashinamni sotolmayapman. Internetga shunday qilib qo'ysam ketarmikan deyapman-da. A, nima, ukangizni oldidan bir og'iz o'tmaysiz? O'zim olib qolaman-ku, jigarim bo'lsangiz. Sen olasanmi? Ha, olaman, nima deganingiz u? Краска si tozami, чётки mi? Ha, toza, toza. Ha, bo'ldi, man olaman, bering kalitni. Puling bormi? Menga срочно kerak pul. Ha, bir haftada qilib beraman, e. Bo'ldi, sotsam o'zim jigarimga sotib. Barakami, aka? Baraka. Ha, aka, nima qilib o'tiribsiz podyezdda? Keling, Yaxshimisiz? Keling, yaxshimi? Rahmat. Uka, pul. E, как раз keliningizni osh qilgan. Yuring, ichkarida gaplashamiz. Yuring, e. Keliningizni qo'li shirin oshlar bo'pti. Bo'pti, aka, kelib turing, sog' bo'ling. Charchamang, xo'p, rahmat. Wel, so'rolmadim. Osh deb uyaldim-da. Jigarimda подарка chalpak qanday so'rayman? Qanday so'ray, jigarim-ku. Ha, aka, nima g'aflat bosib o'tiribsiz? Assalomu alaykum. Kelining endi mani bosib yotibdi. Sana mana spark pulni. Yuring ichkari, keliningiz mastava qilgan. Yuring, issiqqina. Pulchi, pul spark. Mastavani ichib ko'ring siz, mazasini ko'rasiz. Mastavasi qanday, bochkanikidaymi? Undan ham zo'r. Tog'nikidan zo'r dedim, mastavasiga bo'pti aka, ko'rishamiz, sog' bo'ling. Tog'ni emas. Yo'q. Yana so'ramadim. Yo'q. Ukam bo'lmaganida uyina. Ha, xotin. O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan betib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdasha. Aka, nima jinnimisiz? Nima joningizdan to'ydingizmi? Ha, jonimdan to'ydim. Bosib ket mashinangni mani. E, sabab nima? Bitta sparkcham bordi. O'shani o'zim jigarim ukamga sotgandim. Haligacha pulini bergani yo'q. So'rolmayapman ham. Undan ko'ra A bozorda sotsangiz bo'lmasmidi? Qanday sotaman? A bozor ilovasida tez sotish bo'limi bor. 24 soat ichida mashinani sotsangiz bo'ladi. Bir kunda sotsa bo'ladimi? Qanday sotaman? Mana A bozor ilovasiga kirasiz, tez sotish bo'limida e'lon joylashtirasiz. 24 soat ichida A bozor ishonchli savdogarlari sizga narx taklif qiladi. O'ziga yoqqan narxda mashinani sotasiz. Hech kim sizni ortiqcha bezovta qilmaydi. A, u pullimi u? E'lon berish mutlaqo tekin. Bo'ldi. Sparkchamni A bozorda sotaman. Turing, soting, bo'ldi. To'xta. Bosib ket mani mashinangda. Yana nima bo'ldi? Nimamni sotaman? Mashinam yo'q-ku. Jigarimda.